Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek kosmos bugungi videomizda yo-ho-ho o'yinini o'ynab ko'ramiz. Chekiga qarasizlaring, mana yo-ho-ho deb ana playmaxta qanday ko'rinishini ham ko'rsatib qo'ydim. Har ehtimolga qarshi baribir ekran bo'shadi. Shuning uchun. Demak, bu o'yin nima deydi? Internet yo'q paytlarda anchagina yaxshi. Men ham shu internet yo'q paytida o'ynadim, xolos. Boshqa payt deyarli yo'q. Bu yerda asosiy vazifamiz, bu yerda mana personajlar bo'ladi. Mana power deb yozib qo'ygan, kuch deb. O'sha power qancha to'liq bo'lsa, shuncha kuchli hisoblanadi personajlar. Keyin bu yerda pitomimiz ham bor, ya'ni hayvonchamiz. U faqat jonni to'ldirishdagina vazifasi shu. Keyin pitomimizda jon to'ldiradigan foiz stavkasini ham oshirsak bo'ladi. Masalan, deylik 1 sekundda 11 foiz jonni to'ldirsa, unga yana 2000 to'lab, 12-13 ni ham qilsak bo'ladi. Mana shunaqa karta, qo'lda ikkita barmoqchada o'ynaymiz, qirsilang o'zi o'rgatadi. Osongina, masalan, chap tarafdagi ekranni yarimi pastroq borku, u yurishni boshqarsa, o'ng tarafdagi yarimi esa urushlarni. Pitomimiz eng qimmatini olganda 30k edi, 30 ming demoqchiman. Va uncha yomon emas, jonni to'ldiryapti. Lekin uni ham kuchaytirish kerak ekan. Shunaqa joylar ham bor. Mana uzoq vaqt mana o'ng tarafdagi tugmachani bosib tursalar, ya'ni pichoq urish, qilich urishni tezligini sal qilich kuchini to'plab, tezroq yurishga ham yordam beradi. Bu yerda ham kichkina rangcha desam ham bo'ladi. Bitta donda rangni yaxshi tarafi hech qachon pastga ketmaydi. Ya'ni masalan, boshida sal so'kibroq bich deydi, undan yog'iga keyin ko'tarilib ketaverasizlar. Bu yerda sandiqchalar ham bor do'stlar. Sandiqchalarda ma'lum bir tangacha bo'ladi va bu sizlar uchun foydali, sal oddiy boshqalardan ko'ra ajralib turasizlar. Keyin nimaga men internetni yoqmasdan degandim, chunki agar internetni yoqsalang, reklama juda ham ko'p bo'ladi. O'yin yaxshi-ku, lekin reklamasi ham bor. Keyin yana nimani aytsam ekan? Ko'pincha urayotganlaringizni qo'rqmasdan boraveringlar do'stlar. Keyin unaqa kuchini yig'ib turib tezlashadi dedim-ku, bosib tursalar u hech qanaqa urg'on bermaydi. Ya'ni bu kuchaytirib ana samuray qilichi bu o'ldirib tashlaydi deyishlaring noto'g'riroq. Bu faqat yaqinrog'iga borishda yordam beradi do'stlar. Keyin bundan keyin sinni faqat chiqarmoqchiman. 5 sezon keldi albatta. Uni avval shu 5 sezon kelishidan avval men shu haqida video tayyorlayotgandim, lekin tayyorgarlik ko'rayotgandim, lekin hali montajga o'tmagandim. Uzi chiqdi. 5 sezon. Endi 5 sezonni o'zi haqida qilaveramiz, xudo xohlasa. Bu yerda atashmasa nechtadir ham o'yinchi bo'ladi. Aniq sonini bilmayman do'stlar, hech qachon e'tibor bermagan ekanman. Chekkachada karta bor. To'g'ri, endi videoni oxiriga yetibgan aytyapsiz deyishlaring mumkin. Lekin o'sha kartacha tezroq ketadi. Uzog'i maksimal o'yin 3 minutga borsa kerak, yana bilmadim. Yo'q, o'zlanga bog'liq. Karta ham uzoq vaqt cho'zilib o'tmaydi. Xullas, o'yin qisqacha shu do'stlar. Oxirida qancha ko'p tirik qilsalang, shunday shuncha yaxshi. Men shu paytgacha ham, hozirgacha ham oxirgi katta personajigacha yeta olmadim. Shular video qisqacha shular haqida edi do'stlar. Nimaga endi tezroq tugatyapman? Shu tugatadigan vaqtiga ham kelib qolgandi. Telegram Kosmos do'stlar, hammangiz xayr. Sizlarni har doimgidek Kosmos bo'ldi. Rahmat.